Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xudo xolasa mana Madina Munavvarada Rasulimiz alayhissalotu vasallam masjidlarda juma namozini o'qishdik. Alloh nasib qilib o'tgan safar nasib qilmagan edi. Bugun mana xudoga beadad shukr. Nasib qilib hozir mana o'zakalarimiz, ojonalarimiz juma namozini Masjid Nabaviyda o'qigan kirib ketishyapti. Shu har seshanba kunga reys olinganligiga sabab xolos hamma guruhlarimiz shu bitta jumani Makkada, bitta jumani Madinada o'qisin degan maqsadda shunaqa qilingan. Xudo xolasa inshaalloh hammalaringizga Alloh nasib qilsin. Xudo xolasa havo bugun ancha yaxshi, lekin salqin. Ancha salqin. Xudo xolasa hozir juma namozini o'qib men Xudo nasib qilsa kechga Makka mukarramaga qarab Xudo xohlasa hojilarimiz inshaalloh yo'lga chiqishadi. Duo qilib turinglar. Sog' salomat yetishib, ilohim umra amallarini ado qilishlikni Xudo taolo o'zi oson qilsin hammalariga. Biz xizmatda qo'ldan kelgancha Xudo xohlasa umra niyat qilib turgan hammalaringizga Xudo taolo o'zi tez kunlarda masjidlarga kelib, billalashib masjidlarda yurib, ahli ayol, oila, ota-onalarimiz bilan kelishdik. Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Battaga sakinat, xotirjamlik deb aka kelib namoz o'qigan odam men bir tushuntirib berish qiyin bo'lgan bir Madina Munavvarada shunaqangi bir sakinat ilohim Xudo taolo hammalaringizga nasib qilsin. Xudo xolasa inshaalloh 9 yanvar kuni Xudo xolasa bu guruhimiz qaytadi Farg'onaga, men Farg'onadan yana qaytib guruhimiz uchadi Alloh nasib qilsa. Xudo xolasa bu narx navo masalalari boshqa holatlar to'g'risida Xudo xolasa ertaga Alloh nasib qilsa Makkaga yetib borgach 2-3 kun ichida Xudo xolasa bir yaxshi yangiliklarni aytish niyatimiz bor. Duo qilib turasizlar Xudo xolasa. Shu Masjid Nabaviydagi zontilar nimasi, shu soyabonlar narxi, soni to'g'risida bitta ma'lumot bor ekan. 2010 yılda qurib bitkizilgan ekan bu soyabonlar. Masjid hududida jami 250 ta shu soyabondan bor ekan. Haligi ichkarida ochilib yopiladigan naveslar bor, ular 12 ta joyda tomi ochilib yopilib turar ekan 12 ta. Shu o'lchamlari 25 metrga 25 metr. To'r burchak holati shu 25 25 25 25, balandligi 14.5-15 metr atrofida. Hozir mana juma namoziga odamlar o'tirishyapti. Yopilganda 22 metr bo'lib qolar ekan, balandlashib nima zonti tepaga ko'tarilganligini hisobiga yopilganda. Og'irligi 40 tonna deyapti. O'g'irligi 40 metr. Bitta narxi, bittasining narxi 5 350 000 dollardanga to'g'ri kelar ekan. Bu qimmatligiga sabab bitta soyabonni narxi 5 350 000 dollar. Tepasidagi shu uchida o'rni ko'rinib turibdi. Uchidagi nimalari sof tillodan, kichkina qalpoqcha sof tillodan yasalganligi uchun narxi bittasiniki shu 5 350 000 dollarga to'xtagan ekan. Shu soyabondan Masjid Nabaviyda hududida 250 ta bor ekan. Allah hammalaringizga nasib qilsin masjidlarga kelishdi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana bugun Xudo xolasa juma namoziga o'zakalarimiz bilan Xudo xolasa Masjid Nabaviyda juma namoziga o'qib, hammalaringizga kelib yashatgan Xudo xolasa inshaalloh. Boshqa og'amiz ham shattalar. Har jumadan domlamiz. Xolosa hamma niyat qilib turganlarga Alloh taolo nasib qilsin. Bugun Xudo xolasa jumani o'qib, nasib qilsa Makka mukarramaga umraga Xudo xolasa niyat qilib inshaalloh yo'lga chiqamiz Xudo xolasa. Eşhedü en la ilahe illallah.
وجهت وجهي لله